Mana bu safargi video murojaatim Bravo jamoasiga bo'ladi. Men konsertlarda ismimni ishlatishga ruxsat bermaganman. Agar kimda-kim meni ismimni konsertda yoki ko'rsatuvda любой joyda ishlatadigan bo'lsa, kelishuv bo'lish kerak, men ruxsat berishim kerak. Agar bo'lmasa, juda ham katta shtraf bo'ladi. Men buni PR uchun aytayotganim yo'q. Men mualliflik huquqidan va O'zbek konsertdan iltimos qilaman. Agar bugun meni pulimni to'liq yetkazib berishmasa, Bravo'ni konsertini to'liq to'xtatishlaringizni iltimos qilaman. Bo'lmasa agar o'zim boshqa yo'llar bilan bularni to'xtatishga men majbur bo'laman. Chunki barcha san'atkorlarga aytmoqchiman, agar kimda-kimni ismini hazilga aralashtirilsa yoki konsertda ishlatilsa, agar bu kontrakt asosida bo'lishi kerak, bo'lmasa ruxsat berish kerak emas. Chunki baribir o'sha qaysidir ijodkorning statusiga minus ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun bolalar iltimos, men hazillashayotganim yo'q. Bugun pulni to'liq yetkazinglar, bo'lmasa agar yomon bo'ladi. Men seriozni aytaman, PR uchun boshqa uchun kimdir hozir kirib, udib, budib bir nimalar deb yozadi, men bilaman. Shuning uchun men seriozni aytaman, meni qo'limdan nima kelishini bilasizlar. Kerak bo'lsa men shu Toshkentga kira olmaydigan qilib olayman. O'sha uchun hammalaringiz bo'ldi. Kutlaringizni qisib, konsertni chopki qilib o'zlaringiz uchun o'tkazinglar. Meni ismimni birorta joyda ishlatmanglar. Agar ishlatadigan bo'lsalaringiz, imino aytmoqchiman. Otabek Mirzaxolovga men hazillashib o'tirmayman. Ertaga xafagarchilik bo'lmasin. Seriozni ketishga, любой joyda seriozni ketaman. Любойчасiga men gaplashib olayman. Meni ismim birorta joyda bir dona ham ishlatilmasin. Umuman nafaqat konsert, balki Bravo'ni umuman mana shu shahardan umuman yo'q qila olishga meni kuchim yetadi. Butunlay yo'q qila olishga. Men seriozni aytaman. Kim agar men O'zbek konsertdan ham rahbariyatdan ham iltimos qilaman, agar kimda-kim qaysi ko'rsatuvda, qayerda ismini ishlatadigan bo'lsa, men o'zim material yig'ib yuraman. Ertaga yana bu intervyuda, bu saytda meni ustimdan jalba qilib yurmanglar. Kamida 80 million, 100 million shtraf to'laysizlar. Men PR uchun aytayotganligim yo'q, PR deb hazillashib aran qildingizlar. Men o'zim uchun material yig'oman. Normalni material bo'lgandan keyin men o'zim qatga olib, qanaqa qilib yasash kerakligini, hammasini, men yo'llarini bilaman. Va boshqa san'atkorlarga aytmoqchiman, o'zlaringiz huquqlari talab qilsangiz bo'ladi. Islandiya roziliklarisiz ismlari ishlatilgan bo'lsa agar, вообще umuman yo'q qorsa bo'ladi. Любой команданы, любойчасiga men gaplashib olayman. Eslaringizdan chiqmasin.